Assalomu alaykum hammaga. Sizlar Umni Gadget kanalidasizlar. Men sizlarga hozir juda bir zo'r telefon programmasi haqida ma'lumot berib o'taman. Mana ko'pchilik Instagramda, ba'zi bir ma'ruzalarda yoki internet tarmoqlaridagi ko'plab saytlarda mana bunday animatsiyalarni ko'rgan bo'lishi mumkin. Shaxsan men juda qiziqaman shunday animatsiyalarni yaratishga. Agar e'tibor berayotgan bo'lsanglar, suv tushi, bulutlarning harakatlanishi, rasmdagi gifni shunaqa qilib tayyorlash juda zo'r chiqadi. Masalanga hozir shuni qanday qilinishi ko'rsatib beraman. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, bitta like bosishni unutmang. Unday bo'lsa biz boshladik. Birinchimizga kerak bo'ladigan narsa Play Marketga kiramiz. Play Market'tan qidiruv joyiga qidiruv joyiga fix bo'lib yozamiz. Kamera prilojeniya nomi fix tool. Agar kimga kerak bo'lsa, ssilkasini opisaniyada qoldiraman. O'sha yerdan kirib, siz kashab qilib olishingiz mumkin. Fix tool. Bu programmani men ustanovka qilib bo'lganman. Bu programma ba'zi bir funksiyalar pulli, ko'plab funksiyalari skachap qilinmagan, video qisqaroq bo'lishi uchun men o'zimga ustanovka qilib o'sha kerakli funksiyalarni yuklab olganman. Buni ochamiz. Bu programmani ochgandan keyin novi robota joyiga bosamiz. Mana bu yerga bosamiz. Bu yerdan galereyangizdan rasm dabayt qilish mumkin. Hozir men dabayt qilaman bitta rasmni. Mana bir yuklab oldik rasmni. Mana bu yerda animatsiya degan joy bor. Animatsiya degan joyga kiramiz. Animatsiya degan joyga kiramiz. Put degan ikonkasini bosamiz mana bu yerdagini. Butni bosib qanday harakatlantirishni hozir mana hozir oddiy bu rasm buni harakatga keltirish uchun butni mana bunday harakatlantirgan joyingizni bunday belgilab olasiz qanday harakatlantirishni harakatlantirgan joyni belgilab olgandan keyin harakatlanmaydigan joyni zamarozi degan knopkani bosamiz. Bu harakatlanmaydigan joy bo'ladi. Shu yerda belgilab olamiz. Ortiqcha joylarni zamarozi degan joy bilan bunday o'chirib tashlaymiz. Keyin bu yerdan yakor degan joyni tanlaymiz. Bu yakorning vazifasi bunday tarqatib ketadigan joylarni sal belgilaydi. Buni bunday qilib belgilab chiqamiz. Oqib ketmasligi uchun divizionasi. Keyin mana bu knopka bilan orqaga qaytamiz. Bu animatsiyani o'chirmaydi. Bu yerdan Nebo degan joyni tanlaymiz. Mana bu yerda tanlaymiz. Neboda qarang, osmon bulutsiz. Bu yerga bulut tabarruf qilishimiz mumkin. Mana har xil turdagi bulutlarni zo'r ishlatgan programma menga juda yoqdi. Bunday tabarruf qilish mumkin. Hozir men mana bu bulutni tabarruf qilaman. Endi bunga ham animatsiya qo'shamiz. Masalan, uni bu tomonga harakatlanishni xohladim. Ish bitgandan keyin animatsiyani harakatga keltirish uchun mana bu knopkani bosishimiz kerak. Mana qanday chiroyli animatsiya hosil bo'ldi. Keyin buni saqlab qolish uchun eksport tugmasini bosamiz. Eksport.
Unda məşhərlərini kaç sifənə tələyimiz? Orta gəl qoyana. Exportunu basarız. Bana. Export git yaptı. Sahrat kabuldu. Şimdi galeriyadan onu tapamız. Pixel paketi çıkadı. Bu video buldu. GIF'a mesaj mokun. Fakat GIF mesaj bulduk. Bana bu programı bulucu anca manual ordengiz degen omik tamam. Eğer video yokkan bulsa like ve kengi videolarını kaldırmasılık için patikasyonu tükmesini basışını unutmayın. Yetkili için rahmet. Salamat olayım.